yo Rabbim, bilaman, sen meni sabrimni sinayapsan, bilaman. Allohim, meni bundan yomon, bundan og'ir sinovlar bilan sinasang ham men sendan voz kechmayman. Bu tanlagan yo'limdan, bu haq yo'ldan hech bir shaklda qaytmayman. Qanday sinasang sinagin, qanday azob bersang, qanday qiyinchiliklarga duchor qilsang, ya'ni qanday sinovlar bilan meni ro'baro qilsang ham men sendan voz kechmayman. Ammo ayolim zaifdir, onadir. Farzandlarim hali norasiydadir, kichikdir, kuchsizdir, irodasizdir. Ular chidolmay qolishi mumkin. Robbim o'zing yordam bergin, deydi.